Xalqimizda o'zingdan chiqqan baloga qayga borasan davoga degan gap bor. Bu dushman, xoin, sotqin o'z ichingdan, oilangdan, qavmu qarindoshingdan chiqsa, kimga arz hol qilasan, qaysi qoziga, qaysi idoraga bosh urib borasan deganidir. Navoiy shahrida sodir bo'lgan qotillik jinoyati qon qarindoshlik, aka-ukalar o'rtasidagi munosabatlarni chilparchin qilib yubordi. May 2019 kuni Navoiy shahar ichki ishlar boshqarmasiga xabar qilishdi. Yangiariq mahalla fuqarolar yig'ini Imom al-Buxoriy ko'chasida joylashgan avtomashinalarni ta'mirlaydigan ustaxonada qotillik jinoyati sodir bo'lgan. Zudlik bilan tezkor tergov guruhi tuzilib, voqea joyiga yetib borildi. Mo'minov Otabek To'xtayevich ukasi Mo'minov Anvar To'xtayevichning chap ko'krak sohasiga oshxona pichog'i bilan bir marta urib, uning hayoti uchun muhim bo'lgan organi, ya'ni yurak sohasiga sanchib kiruvchi jarohat yetkazib, voqea joyidan yashiringan. Mazkur holat yuzasidan Navoiy shahar prokurori tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi, ya'ni qasddan odam o'ldirish jinoyati bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tergov guruhi shu kunning o'zidayoq o'z ukasini pichoqlab qo'ygan Otabek Mo'minovni qo'lga olib, uning shaxsiga oid ma'lumotlarni to'play boshladi. Qo'ni qo'shnilari, qarindosh urug'lari va oila a'zolari bilan birma-bir suhbatlashildi. Ma'lum bo'lishicha, ayblanuvchi Otabek Mo'minov keyingi yillarda biron joyda yolchitib ishlamagan, ichkilikka rojo qo'yib, farzand tarbiyasi bilan umuman shug'ullanmay qo'ygan. Shu bois ham turmush o'rtog'i uni tashlab ketadi. Shundan so'ng Otabekning hayoti it yotish, Mirza Turush qabilida o'ta boshlaydi. U kullik ishlab topgan puliga o'ziga o'xshagan sheriklari bilan aroq ichib yashay boshlaydi. Avlodimiz hammamiz bizga bironta yolg'on yo'q, bironta yo'qunaqa biror haqqini yeyish yo'q. Bitta hovli berdim, hamma anjom bilan. Uylar yangi, eshiklarni sotdi. Oxiri ishxonaga olib keldik. Ishxonadan ham 8 metrli bolalar ham qolmaydi. Qanday ko'taradi ayolni? Katta-katta temirlanish qorsa-da. Qozon, tovoq, hech narsani ayab o'tmaydi. Otabekdan voz kechdim. Oq qildim. Oq qilganman qachonlar? Mo'minov Otabek To'xtayevich spirtli ichimliklar iste'mol qilib yurganidan oilasi bilan yashamasdan Payxals mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli ustaxonaning turar joy binosida yashab kelgan oilasi alohida. Otasi uni mast holatda kelganligidan bir necha marta ogohlantirgan. Ogohlantirib, o'rtalarida bir necha marta janjal kelib chiqqan. Uni tartibga chaqirishga uringan otasi. Uning ukalari Mo'minov Alisher va Mo'minov Anvar uni bir necha marta hushyor holatga keltirish uchun ustaxona hududida joylashgan panjaraxonaga kiritishgan. Hushyor holatga kelguniga qadar saqlashgan. Ha, ichkilikbozlik illat. U odam bolasiga hech qachon yaxshilik olib kelmagan. Bu koni zarar oqibatida kimdir otasidan, kimdir yaqinlaridan, yana kimdir farzandidan judo bo'laveradi. Otabek Mo'minov ham ichkilik sabab uyida bor narsalarni sotib yoki aroqqa almashtirib yubordi. Turmush o'rtog'i Nodira Joniyeva o'g'lini olib ota uyiga ketib qolgandan so'ng uning hayoti butunlay izdan chiqib ketdi. Yegani zahar zavqumga, yurgan yo'li jahannamga qarab boraverdi. Otabek Mo'minov bor topganini kayf beruvchi narsalarga sarflab, battar ichkilikka berilib ketdi. Otasi To'xta bobo uyat va andishani yig'ishtirib, odam bo'lsin deb bir necha bor davolashga yubordi.
bo'lmadi. Bemorni ko'pincha irodasiga bog'liqda. Irodasi juda ham sust bo'lsa, o'sha davolash davomdan keyin, tugagandan keyin ham, davolangandan keyin ham shu spirtli ichimliklarni irodasi sustligi sababli ichib ketishi holatlari kuzatiladi. Mo'minov Otabekni bir necha bor davolangan. Xatan narkologiya dispanseriga irodasi sustligi sababli shunaqa bilasmagan. O'sha kuni kech soat 17:00 Otabek Mo'minov dorixonadan har biri 50 gram bo'lgan 6 dona tibbiyot spirtini sotib olib, avtomashinalar ta'mirlanadigan ustaxonaga kelib, bir o'zi ichib yuboradi. So'ng ishxona qorovuli Bahriddin Xo'janov bilan janjal qila boshlaydi. Otabekning mastligidan xabar topgan otasi To'xta bobo, o'g'illari Anvar va Alisher Mo'minovlar bilan ustaxonaga kelib, aroqxo'r o'g'lini tinchlantirmoqchi bo'lishadi. Ammo tarixga chaqirishga urungan otasini urib, haqoratlab do'postlaydi va o'zi dastlab spirtli ichimlik iste'mol qilgan xonaga qaytib kiradi. Ukalari Mo'minov Anvar va Mo'minov Alisher yetib kelib, uni Mo'minov Otabekni tinchlantirishga harakat qiladi. Mo'minov Otabek o'zi yotgan kravat yostiq ostidagi oshxona pichog'ini olib, Mo'minov Anvarni yuragiga bir marta zarb bilan urib, sanchuvchi kesuvchi jarohat yetkazadi va voqea joyidan yashirinadi. Mo'minov Anvar qarindoshlari tomonidan Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi Navoiy viloyat filialiga jonlantirish bo'limiga yotqiziladi, lekin shifokorlarning davo muolajalariga qaramasdan shu kuni vafot etadi. Ha, yomon illatga yondoshishning oqibati hamisha g'am kulfat bilan yakun topgan. Bu hayot haqiqatini yuqoridagi kabi fojialar ko'p bor u yoki bu ko'rinishda isbotlab turibdi. Ichkilik illatiga yo'liqqan Otabek Mo'minovning jinoiy qilmishidan qanchadan-qancha odamlar jabr ko'rdi. So'roq savolga tutilgan qo'ni-qo'shnilar, qarindosh urug'lar aziyat chekishdi. Ikki oilaning farzandlari chirqillab qoldi. Mahalla faollari, el oqsoqollari, qolaversa profilaktika nazirlari fojia sodir bo'lguncha tomoshabin bo'lib turishdi. Mahallada ichkilikka rojo qo'ygan odamlar ko'payib ketayotganidan zarracha tashvishlanmadi. Uning oldini olishga harakat qilishmadi. Ha, mahallamizda yana fuqarolarimizga tushuncha berdik, bu holat bo'yicha ko'rsatdik hammasiga holatni tushuntirib, ammo xulosa chiqarsin. Yanada roza vaqtida bu spirtli ichimlik iste'mol qilib, haqiqatan ham mana shunaqa holatga duch bo'lgan. Avvalo musulmonchiligimizda bu roza vaqtida bu ichishni o'zi to'g'ri kelmaydi bu. Hammasi shuni evazda deb bilamiz. Mana shu ichkilik oqibatida kelib chiqqan hodisani xotira jinoyat bo'yicha targ'ibot ishlarini, mana shu spirtli ichimga roza qo'yganlarning oilalarini mahalla jamoatchilik vakillari bilan doimiy ravishda kirib targ'ibot ishlarini o'tkazib tushuntirishlarni olib borib kelyapmiz hozir kungacha. Hammamiz amaldor edi. Qaramaganmiz, ota-onasi, mahalla, biz profilaktika inspektorlari. Shuni oldin olsa bo'larmi? Olsa bo'lardi. Bu ustaxona doimiy yashash sharoiti bo'lmagan yerda, faqat shu ish vaqtida ba'zi kunduz kunlari ishlab, ba'zida kechqurunlari yotqan, lekin oila bo'lib doimiy bu hududda yashamagan. Lekin baribir bu bilan o'zimizni oqlamoqchi emasmiz. Albatta ogoh bo'lishimiz kerak. Mahalla, maktab, oila, ta'lim muassasalari hamkorlikda ish olib borishimiz kerak deb o'ylayman bu holat yuzasidan albatta. Oila jamiyatning muhim bo'g'ini. Uning mustahkam va aqlligi yurt ravnaqi asosidir. Oilaning har tomonlama mustahkamligi esa oila a'zolarining bir-biriga nisbatan hurmatida, qadrlashida namoyon bo'ladi. Afsuski, qotillikka qo'l urgan ayblanuvchi Otabek Mo'minov, jabrlanuvchi marhum Anvar Mo'minovlar aslida bir qorindan talashib tushgan jon qondosh aka-ukalar edi. Ha, joylardagi o'z-o'zini boshqarish organlari sabab besabab sodir bo'layotgan oilaviy nizolarning oldini olishga, ularni yarashtirib qo'yishga jiddiy harakat qilganida yuqoridagi fojialarning oldi olinarmidi? Balki mahallaning 30-40 yoshli yigitlari ichkilikka rujuv qo'ymasmidi?
ota-onam tarbiyalanmadi, bu xotinim tarbiyalabilmadi. Qancha mahalla kurashdi bu uchun. Hech qanaqa foyda bermadi. Bir necha marotaba narkologiyaga yotqizdilar. Uylardan doim onasi, otasi shikoyat qilardi. Uydan narsa o'g'irlab chiqarib sotyapti. Shu darajaga bordi. Ichib qolib ko'chalarda yotardi. Qaysi jamiyatda borki o'z ukasiga pichoq urgan inson? Buni ikki dunyoda ham kechirib bo'lmasa kerak, men tasavvurimda. Barcha yomonliklarning doyasi bo'lgan ichkilik illatiga yo'liqqan borki, umrining poyonida afsus nadomatdan boshqa narsa ko'rmagan. Inson bolasining nafs deya ataluvchi yana bir dushmani borki, u odamni o'ziga asir qilib, domiga tortadi. Oxir-oqibatda esa turli balolarga giriftor qiladi. Nafsiga qul bo'lgan kimsa ichkilik, qimor, behayolik va buzuqlik ko'chasiga kirib ketadi. Kezi kelsa, o'g'irlik qiladi. Hatto qotillik jinoyatiga ham qo'l uradi. Mutaxassislarning fikricha, dunyo bo'yicha jinoyatlarning 40%dan ortig'i ichkilikbozlik oqibatida sodir etilar ekan. Jinoyat ishlari bo'yicha Navoiy viloyati sudi tomonidan Mo'minov Otabek To'xtayevichga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. U O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97-moddasi 1-qismi bilan aybli deb topilib, 12 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosiga hukm qilindi. Jazoni umumiy tartibda koloniyada o'tashlik belgilandi. Biz bugun hikoya qilgan fojiada jinoyatga qo'l urgan shaxs ishyoqmas va yalqov, ichkilikka rojo qo'ygan kimsadir. U nafaqat o'zining, balki yana bir odamning hayotiga zomin bo'lishi kechirib bo'lmas katta gunohdir. Shuning uchun ham joylarda o'zini o'zi boshqarish organlari yon atrofdagi boshqa odamlarning xatti-harakatlariga befarq bo'lmasligi, ishsiz aholini ishga joylashtirish choralarini ko'rishi, shuningdek haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb qilishi lozim. Ana shundagina jamiyatning tinchligi ham, kishilarning totuvligi ham ta'minlanib, hayoti osoyishta kechadi. Ogoh bo'ling, odamlar. Ogoh bo'ling.